Bolalikdan miyamizga quyiladi barchasi. Vaqtlar o'tib shuni bildik, chidolmadi qanchasi. Oldimizda ikkita yo'l, biri chap, biri o'ng. O'sgan sari ko'zimizga ko'rinadi qora fon. Maqsad qo'ydi oldiga man tanigan bir bola. 17 ga to'lgandi, ko'zlarida yosh to'la, lekin aniq maqsadi borligini aytardi. Erta quyosh chiqmasdan o'qigani ketardi. Reja tuzdi o'ziga, amal qildi so'ziga. Ko'rinmadi ko'ziga bir bechora yuziga. Ertayu kech tinim bilmay qildi harakat. O'z yo'lingda to'xtama, Xudo berar baraka. Har kuni bir xil savol: qachon tugaydi bular? Borgan sari unutilar yoshlikdagi orzular. Lekin qadam bosdi u qo'yilgan maqsad tomon. Taslim bo'lma bemahal, najot bor hali hamon, najot bor hali hamon, najot bor. Bizlar uchun qadrlidir har bir o'tgan soniya. Harakatdan to'xtab qolsang, yo'q bo'ladi boriyam. Har bir qilgan ishing ko'rsatadi sanga natija. Endi hayot ko'rsatadi hammasini boricha. Yillar o'tdi oradan, bola o'sib ulg'aydi. Vaqtlar o'tdi oradan, natija bo'lsa mayli. Mehnat qildi tinmasdan, dunyo qarash juda keng. O'tgan har bir minutlar qimmatli umrga teng. Natijaga kelganda hamma hayron, qani u? Oldin yurardi пешком, hozir ikki Malibu. Kecha edi xayolda, hozir esa bo'ldi naqd. Og'ir mehnatdan keyin erishganim bo'ldi baxt. Sekin asta o'tarkan o'ylaganimiz sari. Do'stim doim oldimda, ishonmaganlar qani? Yurishardi maqtanib birov bergan narsani. Asl holi kelganda bajarolmay va'dani. Natijani ko'rsanglar, bo'lar hammasi tayin. O'sib borardi bola harakatlari sayin. Endi boshqa maqsad bor, to'xtamaslik yo'lida. Yillar oldin edi u darajani nolida. O'sib ulg'aydi yigit, qiynar endi bir savol: Hozir hayotim yaxshi, topgan pullarim halol. Nima yoki kim sabab shu kunlarga erishdim? Oilam menga kuch berdi, oxirgacha kurashdim. Yaqinlaring yoningda, hech bir to'siq ko'rinmas, chunki oldindagi yo'l ikki uchga bo'linmas. Sanda faqat bitta yo'l, doim intil oldinga. Nolimagin hayotda, shukur qilgin boriga. Bizlar uchun qadrlidir har bir o'tgan soniya. Harakatdan to'xtab qolsang, yo'q bo'ladi boriyam. Har bir qilgan ishing ko'rsatadi sanga natija. Endi hayot ko'rsatadi hammasini boricha. Bizlar uchun qadrlidir har bir o'tgan soniya. Harakatdan to'xtab qolsang, yo'q bo'ladi boriyam. Har bir qilgan ishing ko'rsatadi sanga natija. Endi hayot ko'rsatadi.